Tasavvur qiling, shunday ulkan va noyob inshoot borki, undan butun dunyoda bor yo'g'i ikkita xolos. Biri Fransiyada, ikkinchisi esa shundoqqina o'zimizning O'zbekistonda. U orqali lazer nurlari tadqiq qilinadi. O'ta toza metallar eritiladi va hatto koinotga uchadigan kemalar uchun chidamli materiallar tayyorlanadi. Ommaviy ahamiyatga ega insonlar tanishtiruvida sizning yordamchingiz men, Diyorbek Turopov, biz boshladik. Bugun hayotini rostmana ilm yo'liga bag'ishlagan, mana shu obyektni O'zbekistonga olib kelish uchun butun umrini tikkan olim Sodiq Azimov haqida gaplashamiz. Sodiq Azimov 1914-yilda Toshkentda tug'ilgan. Uning ona tomonidan bobosi Toshkent shahrining qozisi, olim qozi bo'lgan. Ota tomonidan bobosi Said Azimboy esa katta yer egasi, un sanoati bo'yicha tadbirkor edi. Va eng qizig'i, o'z uyida birinchi yangi usul maktabiga asos solgan. Aynan shundan o'rnak olinib, keyinchalik butun O'zbekistonda mashhur jadid maktablari tashkil etilgan edi. Tasavvur qilyapsizmi? Uning bobosi Said Azimboy butun Toshkentga mashhur millioner, tadbirkor. O'z davrining eng obro'li jadidlaridan biri bo'lgan. Aslida Sodiq Azimov boyvachcha bo'lib, to'qchilikda yashash kerak edi. Ammo 1920-yillardagi Sovet inqilobidan so'ng boylarning barcha mol-mulki tortib olinadi. Orqasidan otasi ham erta vafot etgach, kechagina shaharning eng badavlat xonadoni hisoblangan oilaning umidi 15-16 yoshli Sodiqning zimmasiga tushadi. U kunduzi kasal onasi va 3 ta ukasini ochlikdan asrab qolish uchun Toshkent ko'chalarida har qanday og'ir mehnatni qilishga majbur bo'ladi. Tunda esa charchoqdan qotib qolganiga qaramay, eski chiroq yorug'ida kitob o'qiydi. Kunduzi ukalari uchun non izlagan yigitcha tunda koinot sirlarini izlardi. Aynan mana shu mashaqqat uni shunchaki olim emas, o'z maqsadi yo'lida tog'larni ham talqon qiladigan temir irodali shaxsga aylantirgan. 1936-yilda Sodiq Azimov O'rta Osiyo Milliy universitetiga o'qishga kiradi. O'qishni tugatgach, oddiy ofisda emas, Pamir ekspeditsiyasida ishlashni tanladi. U 1948-yilda aspiranturaga qabul qilindi va juda qisqa vaqt ichida nomzodlik, so'ng doktorlik dissertatsiyalarini himoya qiladi. 1948-yilda u shunday bir kashfiyot qildiki, butun fizika olami larzaga keldi. U ishlab chiqqan usul yordamida kosmik nurlar tarkibida mezonlarga daxli yo'q mustaqil elektron va fotonlar mavjudligini isbotlab berdi. Qiyin eshitilyaptimi? Keling, hamma tushunadigan tilda tushuntirib beraman. 1940-yillarda olimlar o'ylashardi. Koinotdan og'ir zarralar, ya'ni mezonlar keladi va atmosferaga kirganda parchalanib, undan nur zarralari, elektron va fotonlar tug'iladi. Ya'ni elektron va fotonlar faqat mezonlarning farzandlari deb ishonishgan. Azimov esa shubha bilan qaradi va yo'q, ular orasida yetim yoki mustaqil zarralar ham bor. Ular koinotdan tayyor holda uchib keladi dedi. Tasavvur qiling, bekatda turibsiz. Oldingizga bitta katta avtobus, bu mezon kelib to'xtadi va ichidan yo'lovchilari tushdi. Bular esa elektron va fotonlar. Bu hammaga ma'lum bo'lgan holat. Azimov aytdiki, avtobusdan tushganlardan tashqari umuman o'z yo'lida ketayotgan, avtobusga hech qanday aloqasi bo'lmagan piyodalar ham bor edi. Bu olimlar uchun haqiqiy portlash edi. Bu narsani qayerda o'rgandi deysizmi? Dengiz sathidan 3900 metr balandlikdagi Pamir tog'i stansiyasida. O'z xodimlari bilan u yerdagi izlanishlari orqali u elektron yadro oqimlarini va yadro zarrachalari singishini tadqiq qildi. Bu kashfiyotlari uchun u o'ta yuqori energiyali jarayonlar o'rganiladigan ana shu tog' stansiyasini qurilishini tashkil qildi. Va aytgancha, 1954-yilda universitetda bevosita uning tashabbusi bilan yadro fizikasi va kosmik nurlar kafedrasi ochildi. Va u umrining oxirigacha shu kafedraga rahbarlik qildi. Yodingizdami? Videoning boshida Fransiyada va bizda bor yo'g'i bittadan bo'lgan majmuani aytgandim. Ha, bu 1987-yilda Parkentda ishga tushirilgan. Quvvati 1 megawatt bo'lgan noyob quyosh pechidir. 1 megawatt quvvat qancha degani o'zi? Keling, oddiy tilda tushuntirib beraman. Tasavvur qiling, bir vaqtning o'zida 10 mingta 100 wattli lampochka birdaniga yonib turibdi. Boshqacha qilib tushuntirsak, ushbu energiya bemalol mingta xonadondan iborat butun boshli katta mahallani to'liq elektr bilan ta'minlashga yetadi. Lekin Sodiq Azimov qurdirgan bu obyekt tok chiqarmaydi. U butun boshli mahalla sarflaydigan shu 1 million wattlik energiyani oladi-da, ulkan oynalar orqali atigi 40 santimetrlik kichkina nuqtaga nur qilib yig'adi. Natijada nima bo'ladi? Bu nuqtada harorat soniyalarda
3000 gradus Selsiy darajaga ko'tarilib, o'ta qattiq metallar ham olovsiz, faqatgina quyosh nuri ta'sirida xamirdek erib ketadi. Quyosh pechining eng katta iqtisodiy va texnologik ustunligi ham shundaki, u yuqori haroratli isitishni mutlaqo ekologik, toza usulda amalga oshiradi. Yonilg'i yondirilmagani sababli tayyorlanayotgan materiallar turli gazlar yoki yonish chiqindilari bilan ifloslanmaydi. Bu esa jahon bozoridagi eng qimmat baholanadigan mutlaqo toza xom ashyolarni olish imkonini beradi. Agar quyosh pechida tutun va gazlardan xoli, mutlaqo toza alyuminiy oksidi ajratib olinsa, uning 1 kilogrammi xalqaro bozorda sifatiga qarab $200 dan $300 baholanadi. Va bu dahshatli loyiha bevosita Sodiq Azimovning qaysarligi orqali O'zbekistonda qurilgan. Ko'ryapsizmi? To'g'ri yo'naltirilgan ilmiy kashfiyot iqtisodiyotga qanday ulkan foyda keltirishi mumkin. Agar siz ham vaqtingizni aynan shunday chuqur tahliliy va sifatli ma'lumotlarga sarmoya qilishni istasangiz, hoziroq videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Bu bizning mehnatimizga eng katta baho bo'ladi. Gap shundaki, 1970-yillarda sobiq Sovet ittifoqi davlatlari bo'yicha bu ulkan inshootni qayerda qurish kerakligi haqida tanlov bo'ladi. Ko'pchilik olimlar Rossiyaning janubida yoki Qrimda quraylik deyishgan. Lekin Azimov parketning iqlimi, quyoshli kunlar soni hamda balandligi ideal ekanini isbotlab bergan. Majmuada quyosh nuridan foydalanib, o'ta sof, yarim o'tkazgich materiallar olish texnologiyasi ishlab chiqildi. Bugungi kunda ham ushbu maskan materialshunoslik instituti bo'lib faoliyat yuritmoqda. U inson haqida bugun video qilishimizning juda muhim bir sababi bor. Parkentdagi ushbu ulkan majmua 1987-yilda ishga tushgan bo'lsa, Sodiq Azimov oradan 1 yil o'tib 1988-yilda vafot etdi. Eng muhimi, u so'nggi yillarini shu bino quvvati bilan ishlashiga bag'ishladi va natijasini o'z ko'zlari bilan ko'rishga ulgurdi. 1988-yil 12-noyabrda bo'lib o'tgan konferensiyada o'sha davr partiya elitasi muqobil energiya qanchalik dolzarbligini tushunmasdan uning g'oyasini keskin tanqid qiladi. Chunki u davrda Sovet nefti va gazi arzon hamda tuganmas deb qaralardi. O'z loyihasini himoyasida qattiq kuyingan akademik shu hisobot chog'ida yurak xurujidan vafot etgan va o'z hayotini g'oyasi ustida topshirgan. Ammo uning mehnati bekor ketmadi. Uning oilasi ham katta yutuqlarga erishdi. Xotini Rahima Azimova akademik bo'lgan. O'g'li Bahodir Azimov tadbirkor, yana bir o'g'li Rustam Azimov esa hammamizga yaxshi tanish bo'lgan siyosatchi. Rustam Azimov 2005-yildan 2016-yilgacha moliya vaziri bo'lgan va bugungi kunda O'zbek Invest kompaniyasi raisi hisoblanadi. Sodiq Azimov Parkentdagi quyosh stansiyasini qurilishda jonbozlik ko'rsatgani uchun haqiqiy afsona bo'lib qoladi. Kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Kim bu kim loyihasida yana uchrashguncha sizlar bilan Diyorbek Turopov bo'ldi.